Assalomu alaykum qadrli foydalanuvchilar. Bugun biz sizlar bilan Audit Apteka dasturida dasturning yangilanishi bilan tanishib chiqamiz. Agar sizga yangilanish kelsa, birinchi navbatda tevada qo'ng'iroqcha yonib qoladi va qo'ng'iroqchani ustiga bir marta bosib, yangilanish ustiga bosib olamiz. Yangilanish ustiga bosib olganimizdan so'ng ko'rib turibsizki, mana bu yerda oxirgi chiqqan yangilanish mavjud. Yangilanishning yana boshqa usullari ham bor. Buning uchun biz boshqaruv bo'limiga kirib, dasturni yangilash tugmasini ustiga bosib olamiz va tekshirishni ustiga bir marta bosib olamiz. Oxirgi chiqqan yangilanishni ustiga bir marta bosamiz. Va yangilanishni ustiga bosamiz. Yangilanish jarayonida boshqa barcha foydalanuvchilar dasturdan chiqib turishi kerak bo'ladi. Bu yerda dasturni yangilashni amalga oshirasizmi degan yozuvga ha tugmasini bosamiz. Va dastur yangilanishni boshlaydi. Dasturimiz yangilanib bo'ldi va o'z ishga tushishni boshladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.